Buyuk Britaniyada 2 haftadan beri kuniga 40 mingdan ortiq yangi koronavirus infeksiyasi holatlari qayd etilmoqda. Bu esa mahalliy shifoxonalar yukini jiddiy ravishda oshiradi. Shu bilan birga rasmiylar emlash dasturi vaziyatni to'g'irlashga yordam berishiga umid qilib, yangi cheklovchi choralarni joriy qilishdan qochishni istaydi. Oxirgi 3 kun ichida bu yerda 800 mingdan ortiq odam 3-chi marta emlandi. Biroq qator mutaxassislarning fikricha faqat emlashga tayanib bo'lmaydi. Endi tezkor testlarni o'tkazish, yopiq joylarda ko'p odamlar bilan aloqa qilmaslik va niqoblardan foydalanish juda muhim deydi professor Adam Flint. Bularning barchasi kasallik tarqalishini to'xtatish, vaziyatni tezda nazoratga olish va qish o'rtalariga qadar haqiqiy inqirozning oldini olish uchun juda zarurdir. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Germaniyadagi sammitida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari Tedros Gebreyesus pandemiyaga qarshi kurashda mavjud resurslardan to'g'ri foydalanilmayotganini ta'kidladi. Butun dunyo uni tugatishga qaror qilganda pandemiya tugaydi. Bu bizning ixtiyorimizda. Bizda barcha zarur vositalar bor. Samarali sog'liqni saqlash tizimi va samarali tibbiy yordam. Ammo dunyoda ulardan to'g'ri foydalanilmayapti. Ayni paytda emlash darajasi hali ham past bo'lgan Ruminiya Yevropa ittifoqining fuqaro muhofazasi mexanizmini ishga tushirdi. Yevropa ittifoqining boshqa davlatlari mamlakatga kerakli asbob-uskunalar va dori-darmonlar yuborish orqali yordam berishmoqda. Harbiy to'ntarish haqidagi xabarlar tufayli dushanba kuni tongda Sudan hukumatining bir necha a'zolari hibsga olindi. Noma'lum askarlar tomonidan qo'lga olinganlar orasida Vazirlar Mahkamasi rahbari Abdullah Hamduk va kamida 4 nafar vazir ham bor. Kim hibsga olgani noma'lumligicha qolmoqda. Armiya hech narsaga izoh bermadi, lekin demokratik guruhlar hukumatning zo'ravonlik bilan to'ntarilishiga qarshi ko'cha namoyishlari o'tkazishga chaqirdi. Guvohlarning aytishicha, poytaxt Xartumda internet ishlamayapti va ijtimoiy tarmoqlar orada g'azablangan olomon ko'chalarda shinalarni yoqib yuborayotgan video kadrlar paydo bo'lgan. Armiya va harbiy kuchlar butun shahar bo'ylab joylashib harakatni cheklamoqda. Xartum aeroporti yopildi, xalqaro reyslar to'xtatildi. 2 yil avval Sudanda uzoq yillik hukmdor Umar al-Bashir hokimiyatdan ag'darilgandan keyin turli kelishmovchiliklar avj oldi. Taliban hukumatı Afganistan'da açlık bilan kurashish dasturini ishga tushirib, minglab odamlarga ishchi kuchi evaziga oziq-ovqat taklif qildi. Bunday tizim mamlakatning yirik shaharlarida joriy etilmoqda. Birgina poytaxt Kobulning o'zida 40 ming kishi ish bilan ta'minlanadi. Afg'oniston o'sib borayotgan qashshoqlik, qurg'oqchilik, elektr quvvati taqchilligidan aziyat chekmoqda. Mamlakatning iqtisodiy tizimi amalda tanazzulga yuz tutgan va oldinda qattiq qish turibdi. Qishloq xo'jaligi vaziri vazifasini bajaruvchi Abdulrahmon Rashid shunday dedi: "Qashshoqlik va ochlikning sabablari ko'p. Birinchisi butun dunyoga ta'sir ko'rsatayotgan COVID-19, ikkinchisi Afg'oniston va mintaqadagi qurg'oqchilik, uchinchisi Afg'onistonga global yordamning tugashi va mamlakat aktivlarining muzlatib qo'yilishi. Ayni paytda Qizil Yarimoy jamiyati Afg'oniston shimolidagi qochqinlar lageriga yordam berayotganini aytdi. Xalqaro Qizil Xoch alohida yordam guruhlari gumanitar inqirozning oldini ololmasligidan ogohlantirdi va xalqaro hamjamiyatni Islom amirligi bilan ishlashga chaqirdi. Bir qator rekordlarni yangilagan qutblik Valerian Romanovskiy yana bir yutug'ini qayd etishga harakat qilmoqda. U muzdek suvda 3 soat u 1 daqiqani o'tkazdi. Buning uchun Vilniusning markaziy maydonida shaffof basseyn o'rnatildi va Guinnessning rekordlar kitobi vakili taklif qilindi. Romanovskiyning chiqishi to'g'ri qayd etildi. Tez orada kutilganidek u yangi rekordchi hisoblanadimi yoki yo'qmi e'lon qilinadi. Hozircha muzli suvga cho'milish bo'yicha rekord fransiyalik Romain Vandendorpga tegishli. Avvalroq Romanovskiy rekordchi maqomi uchun qishda Sibirda juda past haroratda velosipedda 400 km masofani bosib o'tgan. Amyakondagi ko'lda -50 darajadagi suvga sho'ng'igan. -100 graduslik muzlatkichda 6 soatdan ko'proq vaqt o'tkazgan. Germaniya, Polsha va Baltiqbo'yi mamlakatlaridagi migratsion inqiroz sharoitida chegara nazoratini kuchaytirganini e'lon qildi. Ayni paytda Berlin tartibni saqlashga yordam berish uchun politsiya xodimlarini Polsha-Belarus chegarasiga yubordi. Varshava oktyabr oyining boshidan beri o'z hududiga minglab noqonuniy kirishga urinishlar bo'lgan haqida xabar berdi. Chegarachilar Polsha ommaviy axborot vositalariga bergan intervyularida chegarani turli yo'llar bilan kesib o'tishga urinayotgan muhojirlarni ko'proq ko'rayotganini aytishdi.
Bu oqimni ushlab turish uchun patrul va kuzatuv punktlari soni oshirildi. Polshalik huquq himoyachilari Belarus-Polsha chegarasidagi muhojirlarning og'ir ahvoli haqida xabar berishmoqda. Chodir lagerlaridagi odamlar kasal, ularga oziq-ovqat va toza suv yetishmaydi. Minsk va Varshava esa noqonuniy muhojirlar taqdiri uchun bir-birini mas'ul qiladi. Polsha Aleksandr Lukashenko hukumatini migrantlarni chegaraga yetkazib berishni tashkil qilishda va inqiroz qo'zg'atishda ayblamoqda. Belarus tomoni Yevropa chegarachilarining Yevropa ittifoqi tomonida qochqin maqomini olishni istagan odamlarga g'ayri-insoniy munosabatda bo'layotganini ta'kidlaydi. Rio-de-Janeyro'ning mashhur Copacabana plyaji yana rang-barang soyabonlar bilan bezatilgan. Braziliyada koronavirusga qarshi emlash qizg'in davom etmoqda. Bu odamlarga yana dengiz va yorqin quyoshdan bahramand bo'lish imkonini beradi. Pandemiyadan qattiq zarar ko'rgan ko'cha sotuvchilarga kelsak, ular o'z bizneslarini jonlantirishga harakat qilmoqdalar. Biz 6 kishini ishga yolladik, deydi kiosk egasi. Hammamizning xotinlarimiz va farzandlarimiz bor. Bu shuni anglatadiki, biz allaqachon 6 oilaga ularni ish bilan ta'minlab, yordam berganmiz. Ko'cha sotuvchilari kuniga 1 kilometrdan ko'proq piyoda yurishlari kerak. Ko'pchilik uchun bu o'z oilasini boqishning yagona yo'li. Braziliya koronavirus bilan kasallanganlar soni bo'yicha AQSh va Hindistondan keyin dunyoda 3-chi. COVID-dan vafot etganlar soni bo'yicha 2-chi o'rinda turadi.